او باسه هنوز بند اومده غلط مستم یعنم او دکتر کزینگا قربل دیده اونه این سکیلنه خم است Bir gün kelib bu dunyoni tark etsang, nasihating shunday bo'lsin-ki, qalbingda o'lganlar qabringga kelishmasin. Unga qanday kirib kelgan bo'lsang, xuddi shunday chiqib ketaver. A hayotimga qaytish esa xayolimga ham kelmas. Qurumish bo'lsin, vektorlar yo'l olsam donlar, bir gün meni so'ra. Hayotda kimdir sevganmisiz? Sevgan. Sir bo'lmasa kimni? Chin qildik. Nur qarsan kepalaklar. Ikki, ikki tamam. Yuzi girgan. U seni o'ylamaydi ham. Lekin sen bu so'zlarni eshitayotganda ham uni o'ylayapsan. To'g'rimi?